düşman, kasoskor, kekçil, urushqoq, qaysar, aytganda qilmaydigan, bir gapdan qolmaydigan, hech kimni tan olmaydigan kim ko'zingiz oldiga keldi? Kattalarmi? Yo'q. Mana shu aytib o'tganimdek bolalar ham bor. Bu psixologik buzilishni otini oppozitsionni vizvayshi расстройство deyiladi. Ya'ni mana shu bola oppozitsiya, ya'ni alohidalanib olib, vizvayshi o'zini jalb qilib, hammani o'ziga oppozitsiyasiga qaratib, undan keyin o'sha bolani psikasi buzilgan, og'ishgan holatga keladi. Oppozitsionno vizivayushe rasstroystvo. Bu 12 yosh, 13 yosh atrofidagi, ba'zan 9 yosh, 16 yosh atrofidagi bolalarga qo'yiladigan tashxis hisoblanib, bu tashxis asosan quyidagi simptomlar bilan birga keladi. Ya'ni avval ota-onaning shikoyatini aytaylik. Bilasizmi, Zebin Soppa? Bolamizdan o'zimiz ham qo'rqamiz. Bolamiz bizga dushmanlik qiladi. Bola ataylabdan biz bilan tortishadi, janjalga borishadi, urushadi. Hech kimga bo'ysinmagan holda shunaqa gaplar talashadiki, shunaqa dushmanlik qiladiki, shunaqa urushadiki, biz hayron qolamiz. Bu bolani eplab bo'lmay qoldi. Bu bolamiz na otani taniydi, na onani taniydi, na ustozdan qo'rqadi, na o'rtoqlaridan qo'rqadi, na oriyatni tushunadi, na sog'likni biladi. Mana shu bolani nima qilishimiz kerak? Bizga yordam bering, tarbiyalashimizga yo'l ko'rsating deyishadi. Bu yerda tarbiya emas, bu yerda shaxs buzilishi, oppozitsionno vizivayushe расстройство degan diagnoz ketyapti. Bu diagnozni hozir kriteriyalarini sizlarga sanab o'taman va sizning o'quvchilaringizning orasida, sizning yaqinlaringizning orasida shunaqa simptomlari bor bolani kuzatganmisiz? Diagnoz qo'yishingiz mumkin, men aytayotgan simptomlarga qarab. Bunday bola tez o'zini yo'qotadi, tez o'zidan chiqib ketadi. Tez o'zini jilovlay olmaslik holatiga kirib qoladi. Bunday bolaga har narsa tegib ketadi. Tez asabiylashadi, tez jahli chiqadi, boshqalarni yomon ko'radi, boshqalarni dushman sanaydi, ulardan xafa bo'ladi. Tinimsiz urushadi, tinimsiz tortishadi. Kattani bilmaydi, kichkinani bilmaydi. Tortishaveradi, urushaveradi, janjal qilaveradi. Ayniqsa kek saqlashi, dushmanlik qilishi, bir narsani yashirib qo'yishi, ataylabdan bilib turib o'g'irlik qilishi, ataylabdan bilib turib dushmanlik qilishi, otani kechikayotganligi uchun kechikishiga yana ham urush chiqarish darajasida kechikishini haligi hisobga olmaslik, onani ahvolini, kasalligini yoki holatini hisobga olmaslik, akani, ukani, singildi, ular mendan yaxshimi, ularga mana bu narsani olib bergansizlar deb ataylab narsalarni yirtib kelish, ataylab ularga yomonlik bo'lishini yuziga yoki xufyona aytish, mstitilnost deymiz, ya'ni o'ch olish, qasos olish, kek saqlash, adovat saqlash simptomlari bo'ladi. U bunday bola tashlanishdan qo'rqmaydi, xavfdan qo'rqmaydi. O'sha qilayotgan ishlarini ba'zan bilib qoladi. Bilmay qiladi degan narsa faqatgina jahli chiqqani, asabiylashganini bilmay qolishi mumkin, qolgan hammasini bilib qiladi. Bu simptomni yengil turi bor, o'rta og'irlikda turi bor va og'ir turi bor. Yengil
turib uy yaqinlari, tanishlari, o'zini atrofidagilar darajasida bitta yoki bir necha odamga mana shu xarakterni qo'llash. O'rta og'irlikdagi turi. O'zi tanimagan odamlarni, masalan, avtobusda ketayotganda uchrab qolganlarni yoki to'yda uchrab qolganlarni, ular bilan ham urush janjalga borish, kek saqlash, adovat saqlash, o'sha insonlarga nisbatan yomonlikni ichida tugib qo'yish va og'ir simptomlari birdaniga qayerda bo'lishdan qat'i nazar. Uni oldida militsiya bo'ladimi? Qonun bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, hech narsaga qaramasdan harakat mana shu yuqorida aytib o'tilgan tortishish, kek saqlash, xafa bo'lish, o'ch olish holatlarini ro'yobga chiqarish, o'zini o'shanday tutish. Bunday bolani miyasidagi o'zgarishlar o'sha SPDG degan diagnoz bor. Bu sindrom nevnimatelnosti i giperaktivnosti deymiz, defitsita vnimaniya giperaktivnosti deymiz. Ya'ni sindrom defitsita vnimaniya i giperaktivnosti qanaqa sindrom? Bunda bolani miyasi qo'zg'algan holatda bo'ladi, tormoz yo'q degan deydi. Endi mana shu sindrom bilan hozir men tushuntirib bergan vizivayushi расстройство, оппозиционное вызывающее расстройство birmi? Bu xulq-atvor, harakat buzilishlari deb hisoblanib, xulqni, harakatni buzilishlari deb hisoblanib, ba'zan birga kelishi mumkin, ba'zan o'zi alohida kelishi mumkin. Nima qilib davolasa bo'ladi? Asosan psixoterapiya hamda dorili terapiya, ya'ni biz bu bolaning miyasini tinchlantirishga, miyasidagi mediatorlarni to'g'ri ishlashini yo'lga qo'yishga, o'zini jilovlashga, rahim tuyg'usini paydo qilishga, o'ziga tashqaridan qarashga o'rgatiladigan bir psixoterapiyalar mavjud. Hurmatli aziz ota-onalar, sizning farzandingizda to'xtovsiz janjallashish, urushish, qo'yni bilmaslik, hali katta kichkinaga qaramasdan urushaverish, tortishaverish, bir o'zini tuta olmaslik, hatto qo'rqib ketasiz uni gaplaridan, qo'rqib ketasiz uni sizga qilayotgan ishlaridan. Mana shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, albatta bolalar psixiatriga, bolalar va o'smirlar psixoterapevtiga yoki bizning klinikamiz psixomet klinikasiga murojaat qiling. 90-944-46-12 raqamimiz. Bizni Telegram, Instagram, Facebook hamda YouTube platformalarida hamda doktorzebinson.uz saytida kuzatishingiz mumkin. Biz bilan aloqaga chiqishingiz mumkin. Farzand sizning ertangi kuningizdir. Yaxshi tarbiya quvonchli qarilik, yomon tarbiya ko'z yosh bilan qarishdir. Bizga murojaat qiling va farzandingizni tarbiyasizdagi patologik holatlarni oldini olishga va davolashga qadam qo'ying. Biz sizning oilangiz, sizning farzandlaringiz uchun mana shu ilmimizni, psixiatriya, psixoterapiya va psixologik korreksion metodlarini taklif qilamiz.